Assalomu alaykum, gruppadoshlar, akalar, sotiladigan toza Hisori qo'zi qo'chqorlarimiz keldi, akalar, yeb ishlari zo'r, kasal kusal yo'q. Mana, akalar, hammasini orqasi tekis, akalar, quloqlari ham pashti butun desa bo'laveradi, sal-sal eli bor qulog'ida mana. Quloq butunlari ham bor, akalar. Zo'ridan keldi, akalar. Yosh oyligi 5 oylik, akalar, 5 oy 6 oylik, akalar. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida, akalar. Yeb ishlari zo'rida, akalar. Narxlari ham arzon, 3 million 350 ming so'mdan ozginadan kelishilgan joyi bor, akalar. Доставка lar ichida, akalar. Akalar, zo'ridan keldi, akalar. Jonivorlarni qaranglar. Kasal kusol nuqsoni yo'q, akalar. Oldi orqasi tekis, dumbalari ham zo'rida, akalar. Bunaqa ketman bosilgan emas, akalar. Zo'rida, akalar. Yosh oyligi 5 oy 6 oylik. Narxlari ham 3 million 350 ming so'm, ozginadan kami bor. Bemalol aloqa chiqadi. Доставка lar kelishilgan holda, akalar. Mana, akalar, oldidan hamma yo'g'idan ko'rsatilyapti. Zo'rida, akalar. Jonivorlarni qaranglar. Zo'ridan keldi, akalar.